Ikkitalab beryapti. Uka, man orqangizdan kelyapman. S5 dan nimadir bormangan beringlar. Qanani bu yoqishim? Bu yoqga mana faqat mana buni beramiz. Nima bu? Taqib yuradigan, yo'qolib qolmasligi uchun детский soat. Voy бля, qo'lam anaqa ekan-u. Mohirga ko'p telefon qilganimda ko'p telefonni olmaydi. O'shaning uchun mana shunaqa narsa yo'qolib qolmasligi uchun. Nobodo Promax do'koniga kelsanglar, Ganga filial, qolgan filiallar yopilgan. Men bunga o'ldim. 10 yil qo'yganmiz bu kamerani. Qo'lam katta ekanda. Sizga qarab ketyapti, qayerga bilmayapti hali. Короче, mana Mohirga mana подарка ni biri. Qayerda ishlaydiganmi bu? Ishlaydi, sim karta tiqsa bo'ladi buni ichiga. Men buni ochiraymi endi, o'rtoq? Yo. Bu yerdachi, yo, bu yerda bu подарка lar sizlarga emas. Подписчик larga. Hammasi yozilgan. Hammasi yozilgan. Bo'ldi, nimaga unaqa qilyapsan, o'rtoq? Nimani? Yo, bu faqat o'zimizni obunachilarga. Ikkitalab beryapti. Noch bo'lib tepaga chiqinglar, tepaga chiqinglar bo'ldi. Qornim ochmani. O'zimizdan og'aynimizniki biz любой payt olib ketaveramiz. Bu jiyanimga, bu bo'lsa o'zimga. Vau deb qo'y endi. Va jiyanim ikkitalik, mandan yana bitta yo'q. Ya bo'ldi. Mana qilasiz boy qizdek. Voy.